Guten Morgen. Heute ist Mittwoch, der 7. Oktober. Den Nazistan Bok kanalım kese, hoş gelipsiz. Bugün 19. dersimiz. Ortga ugarılıp karasam, ötken 18. dersden biz qarib 15 de filin tüslanışını kurup ötken ekamız. Bu cüda hem katta netice. Ana bugünkü derste biz şu fiillerini sarhısap kılamız. Ular iştirak eden, bitteden gap tüzüm kursatı veremem. Nima uchun bittadan? 4-5da, 6-da gap ham tuzib ko'rsatishim mumkin. Ammo sizni video oldida 1-2 soatlab ishlab turish menga ham qiyin, sizga ham. Hozir odamlarning vaqti kam, tig'iz. Ammo o'ylaymanki, 90 ta dars davomida siz o'zingiz bemalol shu fe'llar ishtirokida bemalol gaplar tuza olasiz. Bugungisi endi kichik bir namunalar. Xo'p, aslida sizga mana bunday kartochkalar taxlab qo'ygan edim. Ammo bularni ko'rsatib tushuntirish ozroq qiyin ekan. Buni keyin bilib qoldim. Yaxshi, endi doskadan foydalana qolamiz bugun. Xo'p, birinchi fe'limiz shpilen fe'li ekan. Buni biz 3-chi darsda ko'rib o'tgan edik tushunishni. Unda boshladik. Demak, shpilen fe'li o'ynamoq degan tarjimasi. Der Kinder spielen in dem Hof. Bolalar hovlida o'ynashyapti tarjimasi. Hof, der Hof bu hovli, yer joy degani. Endi rod mushk roddagi so'z hisoblanadi. Xo'p, lekin desa ko'plikda bolalar. O'sha uchun ham spielen uchun shaxs ko'plikda tushunilyapti. Otni kishilik almashtiradigan bo'lsak, de kinde bolalar. Kimlar? Ular. Demak, zi. Zi spielen in dem Hof. Ana endi mana bu in dem predlogiga keladigan bo'lsak, xo'p, bu da degan ma'noni bildiradi. Hovli da. Umuman in predlogini o'zi ichida degani. Ammo in dem artikilini talab qiladi. Ya'ni de artikli demga o'zgaryapti. O'zgarishi kerak. O'zgarmasa hovli da deb bo'lmaydi. Shuni tushunish kerak. Ammo hof so'zi mushkurotligicha qoladi. De artikli demga o'zgaryapti va bu orqali o'rin joy yasalyapti. Ya'ni da hovli da o'ynashyapti, o'ynashyaptilar. Endi indemni qisqartmasi bu ikkalasini qisqartmasi im degani. Xo'p, dativ kelishiga deb hozir boshingizni qotirmoqchi emasman. Siz shunchaki bilingki, siz qayerda bir matnda im yoki indem degan so'zlarni ko'rib qolsangiz, bilingki bu da degani nimadirni ichida. Qayerdadir. Bu yerda hovlida. Hozircha shuni bilib tursangiz yetadi. Hali dativ kelishigiga, bunaqa prefikslarga hali vaqtimiz yetadi. Asosiy ma'no mana bu ikkalasida. Sie spielen. Siz 8 ta kishilik olmoshini qo'yib, mana shu yerda shunga mos spielen fe'lini ham tislab chiqsangiz, sizda 8 ta gap kombinatsiyasi hosil bo'ladi. Bu degani siz 8 ta nemis tilida gap tuzdingiz degani. Bu juda ham katta narsa. Ana endi bu gapni so'roq shakli qanday bo'ladi? So'roq shakli kesim, spielen. Fe'li egadan oldinga o'tadi. Spielen Sie im Hof yoki spielen die Kinder im Hof. Endi ha demoqchi bo'lsak, javoban bunga ya, Sie spielen im Hof. Ha. Ya degan ha degani. Ular hovlida o'ynashyaptilar. Agar inkor qilmoqchi bo'lsak, nein. Nein degan yo'q degani. Sie spielen nicht im Hof. Nicht inkor yuklamasini talab qilinadi, yuklamasi qo'yiladi kesimdan keyin. Ular hovlida o'ynashayotgani yo'q. Xo'p, endi qarang. 8 ta kishilik olmoqchi. Kishilik olmoqchidan o'tganmiz. Ikkinchi darsdanmi adashmasam? Xo'p, darak gapda 8 ta gap. Nima demoqchiman? Ich spiel im Hof, du spielst im Hof, sie, er spielt im Hof. To'g'rimi? Wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Yana hurmatli shakli sie spielen. Mana 8 ta gap tuzdingiz hozirni o'zida. Mana shu kombinatsiyada. Shu gapda 8 ta so'roq gapini tuzdingiz. To'g'rimi? 8 ta yana 8 ta gap bo'ldimi? Kombinatsiya. Va 8 ta yana inkor shaklida ham gap tuzdingiz. Xohlasangiz javob sifatida nein deng, xohlasangiz gap tuzasiz. Sie die Kinder spielen nicht im Hof. Bolalar hovlida o'ynashmayapti.
Xo'p, 8 xil usulda 24 ta gap kombinatsiyasini hozirni o'zida tuzdingiz. 24 ta gap sizda hisobingizda bor. Shuni hozir erinmasdan sizga vazifa yozib chiqasiz. Tarjimasini yoniga qo'yasiz, o'zbek tiliga tarjimasini. Tarjima qayerdan kelib chiqayotganini ko'rasiz. Bu sizga topshiriq. Keyingi fe'limiz wonen fe'li. Buni 4-chi darsda o'tgandik. Quyidagi gap kombinatsiyasini tanladim, chunki buni suhbatlarda ko'p foydalansak bo'ladi bundan. Ya'ni wo, wonen, zi. Siz qayerda yashaysiz? Wonen yashamoq yoki o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, masalan, turmoq. Siz qayerda turasiz? Deb aytamiz, bir-birimizga savol beramiz. Xuddi shunday. Bu ham xuddi shunday. Wo, wonen, zi. Siz qayerda turasiz yoki siz qayerda yashaysiz? Javobi Ich wohne in der Straße. Ding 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 Straße. Mana bu uzun chiziqni o'rniga siz ko'changizni nomini qo'yasiz. Strasse bu ko'cha degani, Jeskrotdagi so'z, lekin kichkina harf bilan yozilyapti, chunki ko'chaning nomi shu so'zga qo'shib yoziladi. Masalan, Ich wohne in der Mustaqillik Strasse. Mustaqillik, so'may qoldi, Mustaqillik Strasse. Men Mustaqillik ko'chasida yashayman. Xo'p, endi bunday gap kombinatsiyalarini yasamoqchi bo'lsak, masalan, bu hurmat shaklida sizlab so'rayapti. Endi do'stingizdan so'ramoqchi bo'lsak, qanday bo'ladi? Do'stingizni demak, senlesiz, to'g'rimi? Vo, qayerda? Xo'p, 4-chi darsda biz so'roq so'zlarini ham o'tganmiz. O'shanda vo haqida ham aytib o'tilgan. Bir takrorlang. Vo degan qayerda degani. Vo, demak, senlesiz, du. Wonen du da qanday tuslanardi? Esingizda bordi, umid qilaman. Wonst. Wo wonst du? En o'rniga st kelyapti. Wo wonst du? Sen qayerda yashaysan? Umumgina so'roq gapni tuzadigan bo'lsak, boya birinchi fe'lda aytdim. Kesim egadan oldinga o'tadi degani. Xuddi shunday kesim egadan oldinga o'tgan va birinchi bo'lib, ammo shundoq ham so'roq so'z kelyapti. Nima sen qayerda turasan? Sen qayerda yashaysan? Ixbon endi mustaqil ishtirasi. Xuddi shunda yana 8 ta gap kombinatsiyasini tuzasiz siz. Ix, du, e, u. E want endi mustaqil ishtirasi. Masalan, u mustaqillik ko'chasida yashaydi, u mustaqillik ko'chasida turadi. Deb yana 8 ta gap kombinatsiyasini yasaysiz. Agar inkor shaklini tuzmoqchi bo'lsangiz, kesimdan keyin nicht inkor yuklamasi keladi. Xo'p, tez-tez gapirishimga sabab 15 ta fe'limiz bor. Ularni hammasini juda tezroq ko'rib chiqishimiz kerak. Ich wohne nicht in der Mustaqillikstraße. Men Mustaqillik ko'chasida yashamayman. Xo'p, umid qilamanki, tushundingiz. 6-chi darsda 2 ta fe'lni ko'rib o'tgandik, tuzlanishini. Shulardan biri leben fe'li. Leben fe'li ham yashamoq, wohnen fe'li ham yashamoq. Ammo wohnen fe'ldan farqli ravishda tarjimasi aytadigan bo'lsam, umr kechirmoq, umr guzaronlik qilmoq deb tarjima qilsak bo'ladi leben fe'lini. Va bunga juda ham ajoyib bir gap topib qo'ydim sizga. Ich lebe glücklich. Glücklich degani baxtli degani. Men baxtli yashayapman yoki men baxtli hayot kechiryapman degani. Xo'p, xuddi shunday darak gapda 8 ta kombinatsiya tuzasiz. Sen baxtli yashayapsan, u baxtli yashayapti, biz baxtli yashayapmiz. 8 ta gap sizda bor yana. Xo'p, so'roq shakli har doimgidek fe'limiz oldinga o'tadi ekadan. Lebe ich glücklich? Men baxtli yashayapmanmi? Yoki lebst du glücklich? Sen baxtli yashayapsanmi? Deb savol bersak bo'ladi. Inkor shakli esa leben fe'lidan keyin nicht inkor yuklamasi keladi. Xo'p, ich deb aytmayin. Xo'p, du lebst nicht glücklich. Sen baxtli hayot kechirmayapsan degani. Inkor shakli. Demak, 8-tadan sizda yana 24 ta gap bor. 6-chi darsning 2-chi fe'li lieben fe'li. Bu sevmoq degani. Bu fe'lga men hozircha bittagina gapni ko'rsataman. Kombinatsiyam bitta dona. Sababi quyidagicha. Demak, ich liebe meine Familie. Men oilamni sevaman. Xo'p, bu yerda meine. Xo'p, egalik olmoshi qatnashyapti. Egalik olmoshini biz nasib bo'lsa taxminan 33-darsda ko'rib o'tamiz. Egalik olmoshlari qanaqa bo'ladi?
Hozir kombinatsiyasini tuzing desam, mana buni ham o'zgarib ketadi. Egalik olmoshlari ham. Bu endi sizni ozroq chalkashtirishi mumkin. Shu uchun ozroq shoshmaymiz. 30-chi darsgacha kutamiz. Shunchaki mana shu gapni yodlab qo'ya qolganingiz yaxshi. Bu ham nima edi? Yaxshi, nima edi? Plus chastotali gap deydimi? Ich liebe meine Familie. Men oilamni sevaman. Darsda arbeiten fehlen tushunishni o'tganmiz. Va kunlik hayotimizda ishlatiladigan gap tuzildi bunga. Ich arbeite mit dem Computer. Men kompyuter bilan ishlayapman. Mit degani bilan degani va u yana shu tartib kelishigini talab qiladi. Xo'p, kompyuter bu mushkuroddagi so'z, der Computer va uning der artikli yana demga o'zgaryapti. Mit der Computer deydigan bo'lsangiz, bu grammatik jihatdan xato. Balki hozircha siz kompyuter so'zini o'rniga boshqa so'z qo'yolmassiz. Bundan hech ham jahlingiz chiqmasin, xafa bo'lmang. Nima dedim? Sizda 8 ta gap kombinatsiyasi bo'ladi. Shu gapni o'zida. Ich arbeite mit dem Computer. Men kompyuterda ishlayapman. Du arbeitest mit dem Computer. 7-chi darsni takrorlang, qanday tushunish agar sizda bo'lmasa. Sen kompyuter bilan ishlayapsan. Er arbeitet mit dem Computer. U kompyuter bilan ishlayapti. Lola arbeitet mit dem Computer. Lola kompyuter bilan ishlayapti va hokazo va ko'plik shakllari shuni tuziladi. E'tibor beryapsiz-a? Bundan buyog'i o'zgarmayapti. Muzlagan holatda turibdi. Faqatgina buni o'chirib qo'yaylikmi? Chaqashib ketmang. Faqatgina ega va kesim o'zgaryapti, tuslanyapti. Xo'p, endi so'roq shakli yuqoridagidek bo'ladi. Ya'ni arbeiten fe'lini egadan oldinga chiqaramiz. Arbeite ich mit dem Computer? Men kompyuter bilan ishlayapmanmi? Arbeitest du mit dem Computer? Kompyuter bilan ishlayapsanmi? Va hokazo. Yana 8 ta gap tuzasiz. Bu hammasi uyga vazifa. Hoziroq bir daftar tutib, shundan yozib chiqing. Inkor shakli. Ich arbeite. Mana bu oraliqqa nicht yuklamasini qo'yamiz. Ich arbeite nicht mit dem Computer. Men kompyuter bilan ishlamayapman. Anvar arbeitet nicht mit dem Computer. Anvar kompyuter bilan ishlamayapti. Va hokazo. 8-chi darsda ham ikkita fe'l o'tganmiz. Shundan birinchisi zingin fe'li. Kuylamoq, qo'shiq kuylamoq. Va bunda gap tuzguncha soddaroq gap tuzishga harakat qildim. Shun, chiroyli sifatida foydalandim. Ich singe schön. Men chiroyli kuylayman. Yoki men chiroyli qo'shiq aytaman. Xo'p, yoki yana bir xil kombinatsiya yozadigan bo'lsak, Lola zingit. Lola zingit shun. Lola chiroyli kuylaydi. Yoki Lola chiroyli qo'shiq aytayapti. Lolani egalik kishilik olmoshi zi bo'ladi. Zi zingit shun. U chiroyli qo'shiq aytayapti. Yoki chiroyli kuylaydi, qo'shiq aytadi. Xo'p, inkor so'roq shakli xuddi shunday. Igadan oldinga o'tadi. Kesimimiz. Zinga ich schön. Men chiroyli kuylayapmanmi? Yoki zingt lola schön. Lola chiroyli kuylaydimi? Va hokazo. Inkor shakli esa kesimdan keyin nicht inkor yuklamasi keladi. Nicht. Yo'q. Ich singe nicht schön. Yo'q, men chiroyli kuylamayman. Lola singt nicht schön. Wir singen nicht schön. Ihr singt nicht schön. Va hokazo. Xo'p. Azizlar, hech erinmasdan albatta men hozir aytib o'tyapman-ku 8-tadan 24 ta gap kombinatsiyasi bo'ladi deb. Erinmasdan daftar ruchka olib yozing. Kompyuterga ham, telefonga ham yozish o'tmaydi. Albatta ruchka bilan qog'ozga yozib, yonida tarjimasini yozish kerak. Ha, bilaman, tushunishni bilaman. Bilaman bilan bo'lmaydi. Bilasiz, ishonaman. Ammo yozish kerak. O'sha yozganingizda bu ko'z xotirangiz ham ishlaydi. Yozib suvdek ichib olasiz. Menga ishonavering. Faqat xayolni bir joyga qo'yib, mana shu kombinatsiyalarni yozib chiqsangiz. Ikkinchi fe'li tanzen. Raqsga tushmoq fe'li. Wir tanzen gut. Bu yerda gut sifatida foydalandim. Bu yaxshi degani. Bilmasangiz lug'atga yozib qo'ying. Gut. Yaxshi. Biz yaxshi raqsga tushamiz.
avvalam tushgan, hozir ham raqsga tushyapti va bundan keyin ham yaxshi raqsga tushadi. Yoki bo'lmasa biz yaxshi raqsga tushyapmiz ayni paytda. Demak, ikki xil tarjima bo'lyapti. Ikki xilda ham tansin fe'li hozirgi zamonda tuslanyapti. Demak, biz yaxshi raqsga tushamiz yoki biz yaxshi raqsga tushyapmiz. Xo'p, yana bir xil gap kombinatsiyasini yozing sizda. Masalan, xo'p, barno barno unt degan va degani barno unt ali tansin gut. Barno va Ali yaxshi raqsga tushyapti. Xo'p. Ali va Barno kimlar? Ular ikki kishi. Ikki va undan ortiq shaxs. Demak, ular bo'ladi. Üçüncü shaxs ko'plik. Kishilik olmoshi zi. Demak, zi tansin gut. Ular yaxshi raqsga tushyapti. So'roq shakli xuddi shunday. Tansin fe'li egadan oldinga o'tadi. İnkor şekli ise tansinden ki nicht inkor yüklemesi koyuladı. Wir tanzen nicht gut. Biz yaxşı raqsga düşmeyemiz. Peki biz yaxşı raqsga düşme yapmaz hazır. Barno und Ali tanzen nicht gut. Barno ve Ali yaxşı raqsga düşme yaptı. Ve hokazo. 9. dersimizin fiili hören. İştmok, tinglamok fiiliydi. Şu fiili tutulagendik. Ich höre Musik. Men musika tingle yapman. Men musika işte yapman. Hop, so'roq shakli har zamgidek kesim egada oldinga o'tyapti. Hoxlu muzik, sen musiqa tinglayapsanmi? E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ohang yuqoriga ko'tarilyapti. Yoki zo'roq desak, mana hoxlu muzik yuqoriga ko'tarilyapti. Shunday o'qilishi kerak odatda. So'roq shakllar. So'roq shaklidagi gaplar. Hoxlu muzik, sen musiqa tinglayapsanmi? Ya, Höre Musik. Ha, men musiqa tinglayapman. Du hörst Musik. Sen musiqa tinglayapsan. Xuddi shunday 8 xil kishilik olmoshiga kombinatsiya yozib chiqasiz. Darak gap, so'roq gap hamda inkor gapdan. Hop, ikkinchi darsimizda ekan kishilik olmoshlari. Kishilik olmoshlari mabodo esingizdan chiqqan bo'lsa, shu darsni ham bir takrorlash kerak. 10. dersde tutulan birinci fiilimiz bu gen. Bu barmak. Hop, gitmek degani. Endi bunda 4. dersde aytilgan bitta so'roq so'zdan foydalanyapman. So'roq gap tuzish uchun vohin. Bu qayerga degani. Vohin gest du. Sen qayerga ketyapsan? Yoki sen qayerga boryapsan? Javob. Ko'p uchraydigan javoblardan biri. Ich gehe nach Hause. Men uyga ketyapman. Ana endi mana bu so'roq so'zli so'roq gapda kombinatsiya qiladigan bo'lsak, bu senlash, sizlash hurmat ma'nosida qanday bo'lardi? 10. darsda tushlaganmiz fe'llarni. Shuning uchun yozib o'tirmayman, og'zaga aytyapman. Esingizdan chiqargan bo'lsangiz takrorlang. Wohin gehen Sie? Siz qayerga ketyapsiz? Agar ikki va undan ortiq kishilar bo'lsa qanday savol berasiz? Wohin geht ihr? Sizlar qayerga ketyapsizlar? Wir gehen nach Hause. Biz uyga ketyapmiz. Xo'p, har doimgidek va yuqoridan aytib keladiganimdek, mana bundan buyog'i o'zgarmayapti. O'zgaradigan ega va kesim. Wir gehen nach Hause. Biz uyga ketyapmiz. Mana bu gapni o'zida ham so'roq gap yasay olasiz. Ya'ni gestu nach Hause. Demak, bu o'zgarmaydi. Gestu nach Hause. Uyga ketyapsanmi? Wohin gestu? Sen qayerga ketyapsan? Gestu nach Hause. Uyga ketyapsanmi? Mana sizga suhbatbop gap bo'ldi. Xo'sh, shunday 8'da, 1 de 24'da 32 gap kombinatsiyasini yozib chiqing. 10. darsning ikkinchi fe'li komment fe'li. Bu kelmoq, gen bormoq, ketmoq bo'ladigan bo'lsa, komment kelmoq. Xo'p, bunga quyidagi gapni tanladim. Vohiya komment zi. Vohiya degani bu so'roq so'zimiz qayerdan degani. Siz qayerdan kelyapsiz? So'zma-so'z aytganda. Ammo mana shu gap strukturasi orqali siz
İnternetdə yoki tashqarida turistlar bilan uchrashib qolsangiz, ularning qayerdan ekanligini bilish uchun aynan mana shu savolni berasiz. Vohiya komenzi. Siz qayerdan kelyapsiz yoki siz qayerliksiz? Ana endi javob beradigan bo'lsak, masalan, degandan, masalan, Berlin. Men Berlin'dan kelyapman yoki men Berlinlikman yoki bo'lmasa so'zma-so'z tarjima qilmasak. Xo'p, yoki ich komme aus Uzbekistan desiz. Sizdan ham so'raydi. Siz woher kommen Sie deb so'rab savol bersangiz, u keyin javob berib und du dedi. Senchi yoki unzi? Sizchi degani. Und degan va degani. Demak, bu gapda sizchi degani. Va siz ihkomi aus Uzbekistan deb javob berishingiz mumkin. Xo'p, gap kombinatsiyasi ketaveradi. Vohya komensi, siz qayerdansiz? Vohya koms du, sen qayerdansan? Vohya komt ihr, sizlar qayerdansizlar? Va ketaveradi. Wir kommen aus Berlin. Biz Berlindamiz. Yoki Berlindan kelyapmiz. So'zma-so'z tarjima qilsak. 12-chi darsda mening sevimli Zayn filmini tuzlagan. Tislagan edik. Tislagan deb aytaman. Xo'p, bunda ko'p uchraydigan gap strukturasini tanladim. Ya'ni suhbatda ishlatiladi bu. We at biz du. Bu sening yoshing nechida degani. We degani bu we so'roq so'zimiz. Qanday degani? At degani esa bu sifat qari, eski degani. Endi qanchalik eski, qanchalik qari, agar so'zma-so'z tarjima qilsak-da. Ammo bu gap strukturasi orqali siz suhbatdoshingizni yoshini so'ragan bo'lasiz. Wie alt bist du? Yoshing nechida? Endi gap kombinatsiyalariga keladigan bo'lsak, sizlash ma'nosida qanday bo'lardi hurmat ma'nosi? Wie alt o'zgarmaydi. Shu holicha kelaveradi. Nechta gap kombinatsiyasini tuzsangiz ham. Wie alt sind Sie. Sie hurmat shakli. Sie da sein film tutanishi qanday bo'lardi? Sind. Wie alt sind Sie? Sizning yoshingiz nechida degani. Wie alt bist du? Sening yoshing nechida? Javobi. Demak, birinchi i-gani yozamiz. Masalan, ich, men. Sein film tutilgan shakli qanday bo'lardi ichga? Bin, ich bin. Undan keyin raqam keladi. Yani alt. Xo'p, oila mavzusida. Nechinchi darsda hozir esimda yo'q. Oila a'zolari nemis tilida aytishda mana shu strukturani bir aytib o'tib ketgandim. Esingizda bo'lsa. Demak, ich bin zum Beispiel, masalan, 22 yani alt. Mening yoshim 22'da, masalan. Men 22 yoshdadirman. Ben endi man deb tarjima qilinadi. Bizda aytilmaydi, yoshim 22'da deb aytib qo'ya qolamiz. Endi nemis tilidan o'zbek tiliga so'zma-so'z tarjima qila olmaymiz hamma gapni ham. Xuddi shunday o'zbek tilidagi gaplarni ham so'zma-so'z nemis tiliga tarjima qilinmaydi. Ammo mana shu hozirgi aytadigan o'zbek tilidagi tarjimaga to'g'ri keladi. Yoshingiz nechida? Yoshim shunda. Va shu orqali siz yozib ketaverasiz. Masalan, butun bir oilangiz yoshini yozib chiqsangiz bo'ladi. Masalan, yana shu egalik olmoshlariga kelyapmiz. Hammani egalik olmoshlarini qo'yib turing. Mayni muta deb aytmangda. Mayli muta. De muta. Oyi. Oyijon. De muta. Ist. Nechidir? Yag'i alt. Masalan, 57 yag'i alt. 57 yoshda. Shunday qilib, siz xohlagan insoningizni yoshini mana shu struktura orqali ayta olasiz va xohlagan insoningizdan yoshini so'ray olasiz. Yoki uni yosh nechida yoki Anvar yosh nechida? Qanday aytiladi? We alt is Anvar. Anvar yosh nechida? Anvar is 17 yaşı alt. Anvar'ın yaşı 17'de.
13-ci dersimizde tutulan filimiz Schreiben filiydi. Bu yazmak degani Schreiben. Hop, ich schreibe einen Brief. Brief der Brief bu hat degani. Men hat yazyapman. Yoki men hatni yazyapman. Hop, 17-ci dersde biz haben fiilinin tutulanışını o'tgan edik. O'shanda haben fiilida ishtirokida gap tuzganimizda undan keyin keladigan otlarning artikl o'zgarishi esingizda bo'lsa kerak. Xuddi shunday habendan keyin keladigan otni artikl o'zgarishi qanday bo'lsa, shraiben fe'lidan keyin keladigan otlarning artikl o'zgarishi yoki turlanishi xuddi shunday bo'ladi. Grammatik jihatdan izohlaydigan bo'lsak, shraiben fe'li akkuzativ kelishigini oladi. Xo'p, hozir juda ko'p ma'lumot berib, hammasini miyangizda kasha qilish niyatim yo'q. Siz shuni tushuningki, ayni paytda ich schreibe einen Brief degani men xatni yozyapman. Xo'p, o'zbek tilida ni qo'shimchasi tushib qoladi. Men xat yozyapman deymiz, ammo ni qo'shimchasi bor hisoblanadi. Nemis tilida esa bu tushib qolmaydi. O'sha narsani ko'rsatib berishimiz kerak va buni artikllar bajaradi nemis tilida. Va bu yerda aynen artikli ni, ni qo'shimchasi bo'lib kelyapti. Xat ni yozyapman. Demak, brief bu de mushkul roddagi so'z hisoblanadi. Noning artikli ayn edi. Ayn aynenga der denga o'zgaradi. Demak, agar esingizda chiqqan bo'lsa, haben fe'lini bir 17-chi darsda bir takrorlangda. O'shanda haben fe'ldan keyin qanday otlar o'zgarsa, schreiben fe'ldan keyin shuni o'zgaradi. Tamom vasallam. Agar buni qabul qilish sizga qiyin bo'ladigan bo'lsa, shunchaki aynen brief so'zini hozircha siz yodlab oling. Demak, schreiben fe'ldan kelish tartibini shu holicha shu gap kombinatsiyasini yodlab oling. Shu hozircha sizga yetadi. Asosiy maqsadimiz mana bu fe'llarni avtomatik tarzda tutlanishini miyamizga xo'p singdirib olish. Ich schreibe einen Brief. Men xatni yozyapman. Xuddi shunday qolgan kishilik olmoshlariga ham tuzlab yozib chiqasiz. Du schreibst einen Brief. Mana bu o'zgarmaydi mana bu qismi. Sen xat yozyapsan. U xat yozyapti. Biz xat yozyapmiz va hokazo. Xo'p, so'roq shakli yana shu kesim egadan oling o'tadi. Schreibe ich einen Brief? Men xatni yozyapmanmi? Schreibst du einen Brief? Sen xat yozyapsanmi va hokazo. Inkor shakli esa nicht inkor yuklamasi orqali yana. Ich schreibe nicht einen Brief. Xo'p, shunday desangiz ham bo'ladi, umuman-da. Xo'p, inkor yuklamalari yana kein inkor yuklamasi bor. Ich schreibe keinen Brief ham deymiz. Xo'p, inkor haqida hali yana alohida darsimiz bo'ladi, o'shanda tushunib olasiz. Ich schreibe keinen Brief. Men hech qanday xat yozmayapman yoki. Xo'p, xohlasangiz nicht einen Brief ding, xohlasangiz keinen Brief ding. Bu sizga havola. Ammo umuman keinen Brief desangiz ko'proq to'g'riroq bo'ladi. Ammo hozir siz 5-sinf sinfsiz desam bo'ladi. 5-sinf sinf darsligidan foydalanib o'tyapman darslarni. O'sha uchun ko'pam bu narsalarni o'ylab xayolingizni buzmang. Ich schreibe einen Brief. Men xatni yozyapman. O'zgacha gap tushunishim kerak edi. Ammo brief so'zini yaxshi ko'raman xatlarni. O'sha uchun shu gap. 15-chi darsda o'rgangan fe'limiz nehmen fe'li edi. Bu olmoq degani. Ba'zi bir gapga qarab yana qabul qilmoq ham bo'ladi. Xo'p, ma'nolar ko'p. Demak, hozircha olmoq tarjimasi bilan ishlaymiz. Ich nehme va gap. Xo'p, bundan keyin keladigan otlarning artikllarining o'zgarishi xuddi haben fe'lidan keyin keladigan otlarning artikli o'zgarishi bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni masalan, xo'p, женский родда oladigan bo'lsak, men ko'zoynakni olyapman demoqchi bo'lsak, ich nehme
Eine Brille. Eine Brille sözü, jinskrotegi söz. Bunun non-artikeli aynı. O zaman non-artikeli aynı. Bunda ham ne kuşumçasını alış için onu uzgatırışımız şart emez. Şunda ham aynı uzunu koysak, ne kuşumçasını alacak hesaplanadı. Ben kuzaynak ne al yapmam. Şunda güzel. Uzgarış bu meyde digen şu. Demek loğat şekli kandaya bosa, artikelini aslında boş gelişikte. Kutu sütürüşü kola veredim. Ana indi, Sredni Rot'taki burada ottan fotlanamız. İlk neymi? Ayn buh. Men kitabını al yapman. İndi. Buh sözü das buh. Nonuk artikeli ayn. Ve bunda ham şu halişe kele yaptı gap tüzüşken. Ama gapta tercümesi kitap ne digene. Alakut organda ayn buh bu kitap. Gapta ise kitap ne bu kele yaptı. İlk neymi? Ayn buh. Demek Jenski roddagi so'zni ko'rdik. Har qanday jenski roddagi otni mantiqan albatta. Xuddi shunday gap tuza olasiz. Nimanidir olyapman deb gap tuza olasiz jenski roddagi so'zni. Har qanday sredni roddagi so'zni xuddi shunday tuza olasiz. Mulski rodga kelganda esa haben fe'lni eslang. O'zgarish bor edi. Artikli ni qo'shimchasini olish uchun non artikli, ayn artikli aynenga o'zgarishi kerak edi. Masalan, ich nehme einen Apfel. Men olmani olyapman. Ich nehme ein Apfel. Bu grammatik jihatdan noto'g'ri. Demak, haben fe'li qanday nimani talab qilsa, qanday ko'rinishda, nehmen fe'li ham xuddi shuni talab qiladi. Xo'p, xuddi shunday gap tuza boshlaysiz. Du nimst. E'tibor bering, qanday o'zgarardi? Nehmen fe'li tuzlanishi o'ziga xosligi. Du nemesmez. O'zgarish bor edi. Du nimst. Xo'p, i harf harflari i m harflariga o'zgaryapti. Du nimst einen Apfel. Sen olmani olyapsan. Demak, mana bu o'zgarmaydi. Mana shu uchta kombinatsiya turish qoladi. O'zgaradiganlar ega va kesimlar bo'lyapti. Du nimst einen Apfel. Er nimmt ein Buch, Anwar nimmt ein Buch va hokazo ketaveradi. So'roq shakli nemen egadonning o'tadi. Noaniq inkor shaklini hozircha siz kesimdagi nicht inkor yuklamasini ishlatib gap tuza qoling. Kein inkor yuklamasini haqida alohida gap bo'ladi. Hozircha bunga chalg'imay turing. Shunchaki ich nehme nicht eine Brille. Men ko'zoynakni olmayapman. Va hozircha Hozircha darsda o'rgangan fe'limiz lernen fe'li edi. Du lernst Deutsch. Sen nemis tilini o'rganyapsan. Deutsch bu tilni nomi. Ot. Katarfa yozilyapti shu uchun. Du lernst Deutsch. Sen nemis tilini o'rganyapsan. Yoki du lernst English. Sen ingliz tilini o'rganyapsan. Du lernst Russisch. Sen rus tilini o'rganyapsan. Lernst du. Demak, so'roq shakli oldinga chiqyapti kesim ikkidan. Lernst du Deutsch? Sen nemis tilini o'rganyapsanmi? Lernst du English? Sen ingliz tilini o'rganyapsanmi? Ja, ich lerne Deutsch. Ha, men nemis tilini o'rganyapman. Ich lerne nicht English. Men ingliz tilini o'rganmayapman. Yuqoridagi qoidalar bunga ham taalluqli. Xuddi shunday 24 ta gap kombinatsiyasini tuzasiz shunga qarab. Xo'p, 17-darsda biz haben fe'lining tuzlanishini o'tgan edik. Ammo ayni vaqtda haben fe'lining tuzlanishini aytmoqchi emasman. Haqida gap bo'lmoqchi emasman. Chunki 17-darsda hammasi o'zi aytib o'tilgan. Takrorlash niyatim yo'q. O'zingiz takrorlab olasiz deb umid qilaman 17-darsni iloji boricha. Xo'p. Nima demoqchiman? Bugun 17 ta fe'l, 15 ta fe'l ko'rib o'tdik va har biriga bittadan gap tuzdik va hammasi o'rtacha hisobda 20 tadan
kap kombinatsiyasi chiqadi har biridan. Demak, 15 ta fe'l uchun bu nechta? Taxminan 300 ta gap degani. Sizni daftaringizda mana shuni yozib chiqsangiz, kamida 300 ta gap bo'lishi kerak daftaringizda. Bu juda ham katta natija bo'ladi o'shanda siz uchun. Siz biror yutuqqa erishgan bo'lasiz. O'zingiz yutuqlaringizni baholashni o'rganing. Xo'p, buguncha yetadi. Sahifamga a'zo bo'ling, agar a'zo bo'lmagan bo'lsangiz. Shu bilan birga yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, chunki o'shanda hammadan birinchi bo'lib, birinchilardan bo'lib yangi videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Bundan tashqari like bosishni ham unutmang videoga. Bu safingiz kengayishiga, videoni ko'proq kengroq tarqalishiga yordam beradi. Va hozircha auf Wiedersehen.